China Motors kompaniyasi o'zining mini gruzoviklari uchun katta bonus aksiya e'lon qilgan. Ulardan biri ularning motori Euro 6 hisoblanib, Yevropa talabiga to'liq javob beradi. Rullari yumshoq elektronika bo'ladi, multirul, ABS, konditsioner, hamma narsasi bor. Orqa qismida zavod tomonidan o'rnatilgan kamerasi bor. Endi to'liq narxini aytib o'taman. Xo'p, to'liq narxi Mini gruzovik sotib olishim kerak, lekin narxi tushsin, aksiya bo'lsin, bonus bo'lsin deb kutib yurgan akalarimiz uchun vaqti keldi. China Motors kompaniyasi o'zining mini gruzoviklari uchun katta bonus aksiya e'lon qilgan. Ulardan biri har bir mijozimizga bepul metan gaz o'rnatib berish imkoniyati bor. Hozir video davomida bonus aksiya chegirmalari haqida aytib o'tamiz. I mashinaning parametrlari haqida ham tanishib o'tamiz. Birinchida turgan mashinamiz Jag G3 3.5 tonnalik hisoblanib, ularning motori Euro 6 hisoblanib, Yevropa talabiga to'liq javob beradi. 138 ta o't kuchiga ega. Xo'p, orqa qismlarini ham ko'rib o'tamiz. Bu hozir ko'rib turganingiz dubl kabina, ya'ni 2 kabinalik. Buni 1 kabinaligi bor, furgonligi bor, dubl kabinasi 3 xil ko'rinishda kelgan. Bortlarning uzunligi 1 kabinalikda 3.70 bo'ladi. 2 kabinalikda 3.10 bo'ladi. Eni esa 1.81, balandligi 40 cm atrofida bo'ladi. Xo'p, balonlari qo'sh balon. Pastini ko'rishlaringiz mumkin, juda ham mustahkam ishlangan. Dvoynoy most, orasiga rezina qo'yilgan, risorlari juda ham baquvvat. Yoqilg'i turi esa benzinda, benzin rasxodi ham uncha katta emas. Xo'p, o'rtacha 10 litr 11 litr atrofida ko'p bo'lsa 10 litr 11 litr atrofida rasxod qiladi. Xo'p, bu mashinamiz Victor 2.5 tonnalik. Bu ham 2 xil pozitsiyada kelgan, ya'ni dubl kabina va 1 kabinalik holatda kelgan. Xo'p, bularning baloni bittalik bo'ladi. Risorlari bor, risorlari juda ham baquvvat. Bortiga keladigan bo'lsak, 1 kabinalikni borti 290 bo'ladi. 2 kabinalikni borti esa 230 atrofida bo'ladi. Eni 1.70, balandligi esa 40 cm atrofida bo'ladi. Buni ham yoqilg'i turi benzinda, yoqilg'i sarfi 8-9 litr atrofida. Bor yo'g'i yengil mashinadek rasxod qiladi bular. Xo'p, keyingi turgan mashinamiz bu ham Victor 3.5 tonnalik. Bu ham ikkita pozitsiyada kelgan, ya'ni 1 kabinalik va 2 kabinalik. Bularning motori Euro 5 hisoblanib, 128 ta o't kuchiga ega. Xo'p, bular ham benzinda ishlaydi. Bular rasxodi ham 9-10 litr atrofida bo'ladi. Balonlari qo'sh balon bo'ladi. Juda ham mustahkam. Risorlari baquvvat. Ko'rib turganingizdek, moslari ham baquvvat. Ramalar orasida rezina qo'yilgan. Bortiga keladigan bo'lsak, bortini uzunligi 1 kabinalikda 3.30 bo'ladi. 2 kabinalikda esa 2.70 bo'ladi. Endi 1.71, balandligi 40 cm atrofida bo'ladi. Xo'p, tashqi qismini qisqacha ko'rib o'tdik. Hozir salon qismini ham bir ko'rib o'tsak-da, zavod tomonidan ikkita pult berilgan bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin. Oyna ko'tarib tushirishlari elektronika. Rullari yumshoq elektronika bo'ladi, multirul, ABS, konditsioner, hamma narsasi bor. Oldinda 3 kishi, orqada 3 kishi. 6 kishiga mo'ljallangan mini gruzovikimiz bo'ladi bu, ya'ni dubl kabinasi. Buni 1 kabinaligi ham bor. Keyingi mashinamiz bu ham 2 kabinaligi. Buni ham ko'rishingiz mumkin. Multirul, gidravlika, xo'p, maksimal tezligi 160, konditsioner, ABS, hamma yog'i bor. Bu mashinamizga qo'shimcha monitor o'rnatilgan, ko'rishlaringiz mumkin. Orqa qismida zavod tomonidan o'rnatilgan kamerasi bor. Bu 5 kishiga mo'ljallangan bo'ladi, ya'ni 2 kishi oldinga shofyor bilan hisoblaganda 3 kishi orqada. Opshiq hisobda 5 kishiga mo'ljallangan bo'ladi. Buni ham 1 kabinaligi bor. Xohlasangizlar 1 kabinalik, ko'pchilik bo'lib yuradiganlar uchun 2 kabinalikni tavsiya qilamiz. Keyingi mini gruzovikimiz 3.5 tonnalik Victor bo'ladi. Victorlarni salon qismi deyarli bir xil. Ko'rishlaringiz mumkin. Bunda ham o'shanday multirul, o'zgacha dizayn. Shofyor bilan qo'shib hisoblaganda bunga ham 5 kishi bemalol sig'adi. Ichi juda ham keng, baland va baquvvat. Bu mashinamizni ham xohlasangizlar 1 kabinaligi, xohlasangizlar 2 kabinaligini nima qilib beramiz.
Moshinalar haqida qisqacha ma'lumot berib o'tishga harakat qildik. Endi to'lov usuliga keladigan bo'lsak, to'lov usuli xohlasangizlar naqd pul, pul ko'chirish, bank yoki leasing orqali rasmiylashtirishimiz mumkin. Boshlang'ich to'lovga keladigan bo'lsak, primerni aytaman, o'rtacha 3.5 tonnalik Victorimiz 7000 bilan, 2.5 tonnalik Victorimiz 6000 bilan va 3.5 tonnalik Jacklarimiz 8000 atrofida chiqadi. Bu ya'ni boshlang'ich to'lovi. Endi to'liq narxini aytib o'taman. Xo'p, to'liq narxi Victor 3.5 tonnalik 19000 atrofida, 2.5lik Victor 16000 atrofida va 3.5lik Jackimiz 27000 atrofida chiqadi. Xo'p, endi yuqorida aytganimizdek, bonus aksiyalarga to'xtaladigan bo'lsak, bonus sifatida har bir sotib olgan mijozimizga, har biriga xohlasalar bepul metan gaz o'rnatamiz yoki kimdir benzinda yuraman, metan gaz kerak emas degan akalarimiz uchun bemalol kelib xarid qilib 10 million so'm pulni shundoq olib ketishlari mumkin. To'liq ma'lumotlar uchun pastda nomer qoldiramiz. Bemalol telefon qilib aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Operatorlarimiz mashina xarakteristikasi, ma'lumotlari, bonus va aksiyalar haqida to'liq ma'lumot berishadi. Xo'p, bundan ham qiziqarli videolarni o'tkazib yubormaslik uchun, yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmang.